Yangicha fasonda juda ham chiroyli bo'lgan darvozamiz bu. Ya'ni pecha darvoza bilan qo'l mehnatini ozgina aralashgani. Ustaki necha darvozamiz? 3.62 3.65 razmeri. 3.65 3.62 kvadrati necha puldan buni? Xo'sh, kvadrati 1 million 200 ming so'mdan. Listlari 2li bo'lgan, asosiy listlari 2li bo'lgan. Mana bu qalin listdan qo'yiladi. Ha, kalitkalari ham o'sha pechatdosh eng qalindan qo'yilgan, orqasiga 2 list qo'yilgan. Shuncha qilib o'zi ovozdan ham bilsangiz bo'ladi. Mana ular aynimi bular? Ular nerjevka qo'yilgan, nerjevkani qalini qo'yilgan. Uncha-unchalik eng qalin 0809 bu, birligi bu. Birligi. Ha. Sinib ketmaydi. Ha, xudo xohlasa qalini. Keyin yubkalarida uncha-muncha hali o'sha 0.8 dan ko'rsa, sal o'zi vanna bo'lib bilinadi yubkaligi. Bularning qalinligi o'sha 1 stenkadagidan qo'yilgan. Xo'p, dastavka ustanovkasi bunisini? Dastavkalari endi vodiy bo'ylab o'rnatib berish o'sha aytilgan summani ichida, o'sha 1 million 200 ming so'mdan chiqarib, o'sha vodiy bo'yicha yetkazib o'rnatib beramiz. Voha tomonlarga bo'lsa, voha tomonlarga endi bizga uzunligini hisobga olib, ha, kelishilinadi. Endi bu darvozani anu ustidagi lazerlari ham, o'sha kesilgan lazerda kesilgan joylari ham listda 2-likdan 2-likdan kesib tayyorlangan. Keyin bularni mayaqqa olsangiz bo'ladi, chiqarsangiz. Bu ha, tepasi olinadimi? O ikkinchi qavat list turibdi-ku, o'sha lazerda kesilgan joy. Uni qilganimiz sababi bizga mehnatchi ko'proq bo'ladi, lekin misol 5 yilda, 10 yildadir uydagi bir kraskasini o'zgartiraman desa, asha muammo bo'lmaydi. Orqasidan shurublarda qatirilgan bo'ladi. Uni baqa chiqarib, keyin kraskasini qil, yana qayta o'rniga. Yoki yoz kunida shabada o'tkazadigan qilib olib tashlasang bo'laveradi. Ha, xuddi o'sha holatda siz aytgan narsa qilsa ham bo'laveradi. Ana nima deydi, uydagi gazga sal qulaylik bo'ladi baribir. Bizga ham misol ishni ko'payib nima qilgani qoladi, lekin hali uydagi gaz rozi bo'ladigan holatda bo'ladi. O'sha yonidagi ustunlari, tevadagi o'sha devor ustiga chiqqan qoshlar hammasi bo'lib o'sha nima narxda ichida bo'ladi. Narxda ichida bo'ladi. Do'stlar, baho berasizlar, yangicha uslubda juda ham chiroyli chiqibdi. Ham oynik nerjavka aralashgan, qora tomnisi pastga pechat qo'yilgan va tepasida o'sha nima deydi, lazerni kesilgan gullardan. Hozir keyingi darvozalarimiz bor, ularni ham ko'rsatamiz. Ketdik. Tohirjon, nechiga necha razmeri va necha pul, qanaqa darvoza bunisi? Bu darvozamiz razmeri eni 4 metr, bo'yi 380. Listlari 2-likda bo'ladi, kvadrati 1 million 400 ming so'mdan. 1 million 400 ming so'mdan. 21 million 200 ming so'mga chiqadi narxi. Mana shu qo'yib berilgan. Turib, o'sha yonidagi ustunlari, tevadagi qoshlari to'liq bitgan holati. Asosiy listi 2-likli bo'ladi, cho'tir joylari 2 qavat bo'ladi. Mana dastavka O'zbekiston vodiy bo'yicha qanaqa? Bu aytilgan narxlar vodiy bo'yicha o'sha dastavkasi ichida bitkizib o'rnatib berishi bilan, o'sha vohaga bo'ladigan bo'lsa narxini kelishaveramiz. Kelishilgan holda. Kelishilgan holda o'rnatib beraveramiz. Mashalloh, chiroyli. Ranglarni boshqacha qilib ham bo'yab beraverasizmi? Ha, ranglarini o'sha klientni xohishiga qarab, rangini boshqacha rang, misol bizning uyimiz yo bozor darvozani o'zini rangi boshqacha ekani darvoza yoqadi deganlarga rangini o'zgartirib, o'sha ko'rinday qilib bitkizib o'rnatib beraveradi, xudo xolasa. Mana sexga ham yetib keldik. Sexda ham high-tech va o'zimizni milliy uslub bilan aralashgan darvozalar bor. Hozir bularni Tohirjon bir to'liqroq ma'lumot bersangiz, nechiga necha, necha puldan, kvadrati va nima qilingan bunaqa? Qanaqa material ishlatilgan? Bu darvozaning razmeri 3.5 ga 3.5. Aha. Listlar 2-likda bo'lgan, 2 qavat bo'lgan. Birinchi qavati ham, ikkinchi qavati ham o'sha 2 listdan bo'lgan, asosiy listi ham ustidagi lazerda kesilgan joylarda ham o'sha 2 listdan qilib tayyorlaganmiz. Polni 2 listdan qilingan. Boshqa listdan ishlatasizlarmi? Yo'q, qo'l mehnatda qilingan darvoza borki, faqat 2 listdan qilib tayyorlaymiz. Boshqa nima qilmay ishlatmaysizmi? Yo'q, boshqa listdan umuman qo'l mehnatda qilingan borki, faqat 2 listdan chiqadi, boshqasidan chiqmaydi. Keyin buni nerjevkalari ham o'sha qora nerjevkadan qilib tayyorlangan. Bularning stenkasi 1 stenkalikdan qilingan. Buni yubkasi ham bor, 09, 08lari ham bor. Bu esa qalinrog'ida qilingan. O'sha o'sha 08lar bilinib turadi, uncha-muncha vannasi bo'ladi, boshqasi bo'ladi 08. Hali yubkaroq bo'lgan sari sal vannasi. Kvadrati necha puldan buni? Bularning kvadrati 1 million 200 ming so'mdan chiqadi. 1 million 200 ming so'mdan. Ash vodiy bo'ylab yetkazib berish, o'rnatish hamma yo'g'i xizmati ichida. Voha tomonlarga kelishilgan. Voha tomonlarga kelishilgan holatda xudo xolasa ularga ham olib borib o'rnatib beramiz. Zamoylari ham Letovskiy zamoydan, o'sha rossiyski haqiqiy Latviyani zamoyi, buni Xitoyi bor, keyin originali bor. Bu original varianti. Original varianti. Aytganimizdek, zubr zamoylardan ichi ortiqroq, baquvvatligicha baquvvatroq holatda. Xo'p, kengilari bunisi, bu ham high-tech uslubida qilingan ekan, juda ham chiroyli darvoza bo'lgan ekan. Ichkari qora rangda bo'yalibdi. Ichkarisi qorada bo'lgan. Bu ham high-tech fasondagi darvozalardan bizga
yangicha uslub deysiz. Bular nechi bilan kvadrati? Bularni ham kvadrati o'sha 1,200,000 so'mdan. Birinchi qavati ham, bu ikkinchi qavati ham o'sha 2 listdan tayyorlangan. Nerjevekalar, bularga ham o'sha 1 stenkalikdan qo'yganmiz nerjevekalarini. Bularni ham o'sha nerjevekasining yuqoriroqi bor, o'sha qalinidan qo'yilgan bularga ham. O'sha birinchi darvozalarimizga ham. Bularni ham o'sha lazerda kesilgan joylari ham, asosiy molislari ham, birinchi qavati ham 2 listdan tayyorlangan. Keyin buni bu asosiy listda bir qavat chiqadi buni. Mabodo vaqti kelsa kiraskani boshqa qilmoqchi bo'lsa, yoki nimadir qilmoqchi, artmoqchi, tozalamoqchi bo'lsa ham, bir qavat listni olib, tozalab, artib, yo bo'lmasa, u vaqt kelganda bir 5-6 yil qachondir kiraska qilmoqchi bo'lganda ham, yana boshqatdan qo'ysa bo'ladi. Qo'ysa bo'lishi imkoniyati bor ishkan. Ha, o'sha hali uydagi asosiy qulaylik bo'lishi uchun shunaqa qilib tayyorlaganmiz. Bu arkalarini ham o'sha lazerda kesib, qo'lda emas, lazerda kesib, o'sha bilinmaydigan holatda turibdimi, u mayitlar profildan kesib tayyorlanmagan, lazerda kesib mana u umuman chokini biladigan joyi qolmagan uni. O'sha lazerda kesib tayyorlaganmiz hamma holatini. Bu ruchkalarini ham alohida kraskalanayotgan holatda o'rnatganmiz, orqalarigacha kraskasini sachib, keyin qo'yganmiz o'sha orqalariga ham kraska tegan holatda bitgan xudo xolasa. Mashalloh. Bularni ham kvadrati o'sha? Ha, bir xil kvadrati 1,200,000 so'mdan. 1,200,000. Birinchisi pecha darvozamiz. O'sha bunisi o'sha pechatli shtampovka darvozamiz. Buni listlari bir uchli bo'lgan. Bir uchli bo'lgan. Profillarini o'sha mo olibdi, hali qalin listdan bo'lgan darvozalarimizga qo'ygan stoykalarni qo'yganmiz. Stoykalar o'zi bir xillari nima qilmaydi, o'zgarmaydi. O'sha qalindan qo'yib, bundan ham qalindan qo'yilishi mumkin, lekin yubkasi qo'yilmaydi oddiy darvozalarga ham. Shtampovkalar narxi nechi bilan? Bularning kvadrati 600 ming so'mdan. Bularda o'sha eng yaxshi variant, o'sha zamoylari ham o'sha olibdi original Litovskiy zamoylardan qo'yiladi. Hali ajratilmaydi. Nimasi ham, profillari ham, asosiy stoykalari ham o'sha ani qo'l mehnati qilingan darvozalarga qo'yayotgan stoykalarni qo'yganmiz. O'sha buni endi sal yengilroq variantida ham qilsa bo'ladi. To'g'risi biz ko'p ham qilgan emasmiz. To'g'risi qilmaganmiz. Hali bundan yupqaroq listdan yupqaroq qilib, profilni yupqaroq qilib undan to'g'risi hali qilsangizcha ertaga ish chiqadi, boshqa bo'ladi, ustidan o'ziga minus bo'ladi. O'shani hisobidan faqat qalinroq baquvvat materialda qilib, xudo xolasa uzoqroq xizmat qiladigan qilib yasaganmiz. Demak, yupqa materialni umuman qilmas ekansizlar-da? Ha, shunaqa qilaman. Nima? Keyin bularni zakazga qarab, xudo xolasa asosan o'sha avtomobilni devor kraskalarida sachib beriladi olti tomonlar xudo xolasa. Mashalloh. Bunisi endi reflyonka darvoza deydimi bu narsa? Ha, bu shunaqa deydi, reflyonka darvoza deydi. Buni o'sha kvadrati 650 mingdan 850 minggacha ko'radi bularni narxi. Do'stlar, baho bering. Menga shu darvoza yoqdi. Juda ham kraskasi bir nonanaviy aslab berilgan ekan. Bu yog'ini ham bir spaklovkalarda ham nonanaviy aslabdi. Uyichiga ham qo'yib beradigan qilib beringlar buni, omali, mashalloh. Ustidagi lazerda kesilgan gulli joylari 2 listdan kesib tayyorlangan ular. Bular nechi bilan kvadrati? Bu o'rtacha 750 mingdan to'g'ri kelyapti buni kvadrati. 750 mingdan. Endi buni o'sha aytdim-ku 850 minggacha chaqa-baqa qilib, orzon qimmat qilib tayyorlasangiz bo'ladi. Bu qo'l mehnati qilingan 2 listdan bo'lgan, keyin bu pechatli darvozalar o'rtasidagi darvoza. Ha. Bular listlari qanaqa bo'lardi ishlatilgan? Listini o'sha eng qalini 1-3 bo'lardi bulardiki o'zi. Aha. O'sha o'sha bosishdan bo'lib bosilgan bo'ladi. Bularga o'sha eng qalini 1-3 bo'ladi. Eng qalini 1-3. Mashalloh.